me. Reloading! Target down! Cover me! The red team leads with 30 seconds left. Dead. Reloading. Enemy. Blue team victory. Cover me. Sen boshqa oružennaya gonka to'g'ri ochgan. Meni qo'ymaysanlar, meni qo'shmaysanlar. Oružennaya gonka debman. Manda MK yo'q. Boshqatdan ochgan. Boshqatdan. Ochmalaring, qo'ysang-chi rangingiz, izvordilaring. To'tirmasanlar. Rangingiz emas, lobby. Tom lobby och arena birga bir.
Team match. Let's go. First point for the red team. Watch out. Cover me. Kill. Watch out. Enemy watch down. Out. Reloading. Watch out! Watch out! Watch out! Nice shot! Reloading! Kill! Watch out! Kill. Watch out. Dead. Reloading. Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Cover me! Expired! Watch out! Reloading! Killing spree for the red team! The red team is in the lead! Watch out! Watch out! Dead. Watch out! Clear! Watch out! Nice shot! Watch out! Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Reloading. Watch out. Be careful. You're Watch losing out. The game. The red team is about to win. Fire! Cover me! Watch Dead. Out! Reloading! Cover me! Target down! Reloading! Watch out! Marked a location. Red team victory!
Kim edi bot? Edi. Qaysi bot edi? Ana o'sha. Ha, ana ekan-ku o'sha bot. Islomasa o'ldirmadim, atak pistik bilan o'ldirib yorsa mumkinda easy. Lekin sen meni o'ldirding, sen tish qo'ydim deb. Nega DBS'ni o'ldirdim Islomni? DBS'ni. Yo'q, qara, men pistikda Islom mehmonlar yorardim, joni ozgina qolib, nima ali xo'p, tirik qolsin desam, chal Chris orqamdan o'ldirdi. Dan boradiz. 2-3 marta o'ldirdi-ku, ko'rdingizmi? Ha. Nechta ismi bo'ldi? Lekin meni avtomatlarim ham paket qilmasdi. Yo'q, qarada shahar. Qanaqa glushitel, glushitel orqasiga qo'yadigan narsalarni siz qaralgan. Lekin baribir ham yutqinishdan zo'rg'a. Shahar. Shahar. Qatni yo'qsin. Shahar. Ha. Ha. Yaxshilik yomonlikkan. Tik-tik hech yerda. Mayli tik qo'y desam, ketyapman orqamda o'zi bilan kirib o'ldirib ketyapti. Risa, mani ham uziga kelib hello deb chiqotganda mana DBS'da surprise motherfucker deb chiqdim. Bitta qop missiyalarim yordam berlaring, missiya ozgina qoldi missiyalarimda. Ana ratni kam qirdi. Sultanini. Yav-yav dedi. Sultan kirmadi. Sinon chatting yo'q. Sahar, ikkita messeg yordam ber. Nima gapirmayapti? Hop. Ikkita messeg yordam ber. Chiqqan yoki boshqatdan kiraylik, Islomni chatda yonmayapti menimcha. Bug.
Bot.